Assalomu alaykum. Hop, ushbu darsda bu qisqagina video bo'ladi. Bu videoda biza Blender dasturiga qanaqa qilib reference rasmni joylashtirish, ya'ni masalan avtomobil yasamoqchi bo'lsak, o'shani reference rasmini, ya'ni biza qarab yasaydigan blueprintni qanaqa qilib Blenderda to'g'ri joylashtirib olishni o'rganamiz. Masalan, sizlarga mashinani har xil tomonidan rasmi kerak bo'lsa, car blueprint deb yozib izlashimiz mumkin. Mana o'shanda mana imagesga kiramiz, tool size large. Kattaroq variantda chiqib kelish uchun large ni tanladim. Masalan, mana Audi, buni saqlaymiz, save image, рабочий stolda masalan Audi blueprint deb saqlab qo'ysak ham bo'ladi. Save. Endi Blenderga kiramiz. Hozir formatini ko'rish kerak. Bu iloji boricha JPEG yoki PNG bo'lishi kerak. Mana JPEG format ekan. Blenderga kiramiz. Xo'p. Qaysi harflarni bosganimni ko'rishimiz uchun screencastni yoqib qo'yaman. Mana bu yoqda ko'rinib turadi. N bosdim. Xo'p, Audi'ni olamiz. Mana bu yoqda object mode bo'lishimiz kerak. Audi'ni olib Blenderga tashlab ko'ramiz. Nimagadir bunaqa tushmadi. Ba'zida mana shunaqa ishlar ham bo'lib turadi. Mana tushdi. Xo'p, buni yashirib turamiz. Buni mana rasmni o'rtaga olib kelishimiz kerak. Shift S, selection to cursor. Mana. Xo'p, bu mana bu front view, oldindan qarash. 3 yonidan qarash, 1 oldindan qarash. Xo'p, mana ishlab turibdim, nimagadir ko'rinmayapti. Edit mode emasman. Ba'zi shunaqa ham bo'lib turadi. Nimagadir ishlamayapti. Screencast o'chirib yoqib ko'ramiz. Mana endi ishladi. Mana shuni muammosi bo'lsa kerak, boya tushmagani. Ana endi. Xo'p, qanaqa qilib biz qo'yib olamiz? Bu ko'rib turibmiz, bir ya'ni front, 3 yoni, side, bir front. O'shaning uchun men buni masalan mana bunaqa olib kelib qo'yganimiz yaxshi. Buni to'g'rilab olish uchun Alt H kubni paydo qilamiz, Shift Z bilan wireframe ga o'tamiz. Edit mode ga kiramiz, tab bilan SC mashinani balon turadigan joy qilamiz. Keyin kengligini iloji bo'lsa SX bilan mana bunga tenglashtirib olishimiz kerak mana. Va object mode GX buni to'g'rilaymiz mana. Taxayna mana shunaqa obyektni tanlaymiz, chekiramiz, SX to'g'rilab qo'yamiz mana. Va GZ bilan mana bu chiziqqa to'g'rilasak ham bo'ladi. Bu oldi mana. Mana bu obyekt tepasida yasasak bo'ladi mashinani. Yoki bu obyektni va rasmni tanlab GZ qilib pastroq tushirib mana bu chiziqqa yerga, ya'ni polga to'g'rilasak bo'ladi, floorga. Ana endi bu oldidan, yonidan qaraymiz. Va xuddi shu rasmda ko'rib turibsizlar, yonidan ham rasm bor. Shiftli RZ90 yonidan qaraymiz. Ana endi mana bu obyektimiz, kubimiz qani? Kubimiz mana. Buni GX bu yoqqa qo'yamiz, kubimiz ko'rinishi uchun. Endi bu rasmni GZ tepaga ko'taramiz. Mana bu chiziqqa to'g'rilashimiz kerak mana balonlar. Va mana buni kengaytiramiz. SX yo'q. Chekirib, obyektni chekirib, hammasi belgilab SY qilamiz. Mana. Kengaytiramiz. Lekin rasm to'g'ri kelmadi. Object modda rasmni suramiz. GY. O'rtaroqqa. Mana yana obyektga kiramiz. SY. Buni yana ham aniqroq qo'yish kerak. Men hozir tezroq qo'yib chiqmoqchiman. Demak, mana 1 oldidan, 3 yonidan.
Endi bir oldidan, kontrol bir orqasidan. Lekin biz orqasidan qarasak, yana ham hali ham oldidan turibdi. Demak, hozir bularni sal nima deydi? Tartibga keltira olishimiz kerak. Mana buni bosamiz. Bu oldi. Bunga yozamiz. Oldi yoki front deb. Mana bu yoni yozamiz. Yon deb. Va oldi bilan yonni belgilab, yana mana shu ikkita rasmni belgilab, M bilan yangi kolleksiyaga qo'yamiz. M new collection reference deb. Okay. Mana birdaniga o'chirib qo'yishimiz mumkin. Endi mana bu oldini belgilab shift D qilamiz va oldi bilan yonini yashirib, buni orqa deb nomlaymiz. Tartibli ishlash uchun Ctrl 1. Mana endi orqani shunga to'g'rilaymiz. Ya'ni mana buni GX mana bu yoqqa qo'yib olishimiz kerak. Ko'rib turibsizlar, orqasi salgina kattaroqqa o'xshaydi-yu, bir xil ekan. Mana. Endi bir oldi bo'lishi kerak. Ctrl 1 orqasi bo'lishi kerak. Demak, oldini ochamiz. Bir oldi, Ctrl 1 hali ham oldi. Mana shu problemani qanaqa qilib to'g'rilashimiz mumkin? Bundan oldin biz tepasini ham yasab olishimiz kerak. Masalan, mana buni oldini qoldiramiz. Shift D. Buni endi oldini yashirib, mana bu oldini tepa deb nomlaymiz va buni tepaga qaratishimiz kerak. RX 90 7 bilan tepadan qaraymiz. Shift Z wireframe R 90 yoki R minus 90. Va buni to'g'rilab qo'yib olamiz. GX. Tepasini to'g'rilab qo'yishimiz kerak. GY. Mana bu tepasi bilan mana yonlari oldi, yonlar to'g'ri kelishi kerak. Biroz GX qilishimiz kerak menimcha. Mana shunaqa qo'yib olishimiz mumkin. Ana endi bir bilan oldidan qaraymiz. Bu tepani ham yashirib qo'ysa bo'ladi. Hammasini paydo qilamiz. Ana endi bularni qanaqa qilib mana bunaqa hozir modellashtirsak juda ham xalaqit beradi bular. Bularni yashirishimiz mumkin. Ya'ni bosamiz, mana bu yerda nastroykasi bor mana. Mana bu yerda bosamiz. Image. Mana empty va rasm o'zi. Bu yerda biz mana bu display only axis aligned ni bosamiz. Ya'ni faqat o'sha yondan qarasak ko'rinadi mana. Boshqa joydan ko'rinmaydi. Bularni ham hammasini shuna qilib chiqamiz. Faqatgina o'sha oldidan, yondan qarasak ko'rinadi. Masalan, bir bilan qarasam, bu ikkalasi ko'rinadi. Endi xo'p, bir bu oldi, ya'ni mana oldini belgilaymiz va faqat frontda ko'ringan deymiz. Ya'ni backda ko'rinmaydi, orqasi ko'rinadi. Bir. Endi mana bu orqani faqat orqada ko'ringan deymiz. Mana bu orqali. Bir bilan o'shanda u ko'rinmaydi. Ctrl 1 bilan orqa ko'rinadi. Tepani har doim ko'rinib tursa bo'ladi. Tepani sal tepaga chiqazamiz. GZ. Xo'p, mana wireframe bilan ishlashimiz mumkin bemalol mana. Wireframe bilan. Mana bosamiz, ekran so'ra tepada ko'rinib turibdi. Endi yana nimalar qilishimiz mumkin? Yondan qaraymiz, yon yaxshi turibdi. Bularga tegish shart emas yonda. Bir bilan oldidan qaraymiz, oldi. Uch yoni mana bir oldi mana. Bunaqa qilsa hech narsa ko'rinmaydi. Bir. Ana endi yana nimalar qilishimiz mumkin? Juda ham hozir to'q. Buni juda ham ochiq qilishimiz kerak. Yana transparencyni yoqamiz va mana buni 0.2 qilib qo'yamiz mana. Hatto 0.1 ham yoki 0.12 ham yaxshi. Shunaqa ko'rinsa ham bo'ladi mana. Qolganlarni ham shunaqa qilib chiqamiz. Mana buni ham transparency 0.12. Tepadan qaraymiz, bu ham transparency 0.12. Orqadan qaraymiz, buni ham transparency 0.12. Endi bemalol mana bir yonidan oldidan tepasidan qarab bemalol
to'g'irlab balonlarini, hamma narsani yasab chiqsak bo'ladi. Endi yana oxirgi bitta ishimiz mana shu referensni adashib belgilaverib bizga xalal bermasligi uchun reference rasmda sortirovka yoqamiz, viewportda ko'rinish, renderda ko'rish va selectability, ya'ni bu tanlab bo'lish yoki bo'lmaslik, mana buni olib tashlasa ham bo'ladi. Va mana bu kolleksiyadan belgilay olish imkoniyatini olib tashlaymiz. Mana endi bemalol ishlasak bo'ladi. Ya'ni bularni bosib belgilab bo'lmaydi. Adashib bosib olmaymiz mana. Qancha bosib ko'ramiz, belgilaymiz. Faqat mana bu belgilanadi mana. Bular belgilanmaydi, lekin ko'rinadi. 3 7 1 mana. Hamma nimada ko'rinib turadi mana. Xo'p, mana shunaqa qilib nastroyka qilib to'g'irlab qo'yib olishimiz mumkin. Agar mana shu modelni o'zini ham qanaqa qilib yasashni o'rganishni xohlasanglar, kursimizga kelishinglar mumkin. Yoki o'sha bizani kuzatib borsanglar, xudo xolasa mana shu mashinani qanaqa qilib yasash mumkinligini ham qisqacha videosini ko'rsatamiz, qo'yamiz YouTube kanalimizga. Shu bizdan uzoqlashmanglar. Endi bundan buyog'iga har hafta yangi video chiqarishga va'da beramiz. Nasib qilsa, har hafta yangi video bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nimadir o'rgangan bo'lsanglar, like bosishinglar mumkin.